Ozodlikka 40 xonadon nomidan bog'langan Shofirkonlik Dilorom Hamroyeva 2 yildan oshiqroq vaqt davomida aholidan berilmagan gaz uchun pul undirilmoqda deb shikoyat qildi. Buxoro viloyati Shofirkon tumanida 2014 yildan buyon tinimsiz murojaat qilinadi. Mana gaz boshqarmasiga hatto vazirlar mahkamasigacha saylovdan oldin bo'lganligi uchun 2 haftagagina gaz kelgan. Undan tashqari butun xonadonlarda gaz bo'lmagan, gaz bo'lmagan. Lekin aholi boshidan zo'rlab ushlab qolinadi. O'rtacha 750 yilgacha ushlab qolinyapti. Ortada 2 eram xotin ham masalan davlat byudjetidan maosh oladigan bo'lsa, ikkalasidan ushlab qolingan holatlar bor. Dilorom Hamroyeva edi. Uning aytishicha tumanning Shofirkon shoh ko'chasi va Qassoblar qishlog'idagi gaz ta'minoti 2010 yildan boshlab yomonlasha boshlagan, so'nggi 2 yil ichida esa tamoman uzilgan. Ammo aholidan gaz uchun pul undirish to'xtamagan. Qishloq ahli nomidan bitilgan ilk ariza 2014 yilda Buxoro viloyat hokimligiga MyGovUz portali orqali yo'llangan va qisman natijaga erishilgan. Ya'ni shikoyatning portal orqali yo'llangani ish berganmi yoki saylov arafasi bo'lgani uchunmi, shofirkonliklarga noma'lum. Ammo o'shanda 2 haftaga gaz berilgan. 2014 yilning dekabr oyida parlament saylov arafasida Shofirkon shoh ko'chasi va Qassoblar qishlog'ida 2 hafta bo'yicha gaz ta'minot yo'lga qo'yilgan. Saylov o'tishi bilan gaz uzilgan va shu bo'yi 2015 yil qishda ham qahraton sovuqda gaz berilmagan. Yozda esa tamoman gaz yo'q dedi Hamroyeva. Shofirkonlik oilalardan 40 tasi imzo chekkan shikoyat xati Buxoro viloyatidagi gaz ta'minotiga mas'ul idoralar, hokimliklar va respublika vazirlar mahkamasiga ham yo'llangan. Mana yo'l berilgan yo'qurni uzaylik degan masalaga qarshilik qilgan odamlar mana bu yil qor yoqqandan keyin g'arb gaz ta'minotidagi boshliq o'rinbosari Sattorov yozyaptiki, unda gaz quvurlarini kesib tashlanglar, chunki 2010 yil vazirlar mahkamasini ya'ni bosh vazir o'rinbosari Ibragimovni dasturi bor, ya'ni sizlarga gaz yetib bormayotgan bo'lsa suyultirilgan gazdan foydalaninglar deb. Nima uchun 2 yil davomida hamma gaz quvurini uzib tashlashga yo'l qo'ymasinlar, zo'rlab pul olmayapti. Dilorom Hamroyeva edi. Ozodlik bu shikoyat ortidan Shofirkon tumani va Buxoro viloyat hokimligiga bog'landi. Ammo hokimiyat mutasaddilari bu shikoyat borasida izoh berishdan bosh tortdi. Viloyat hokimligining shunday shikoyatdan xabar borligini rad etmagan xodimi bu borada izoh bermasdan gapni qisqa qildi. Shofirkonliklar arizasida nomi va telefon raqamlari keltirilgan mas'ul tashkilot Buxoro g'arb gaz ta'minot unitar korxonasi rahbari o'rinbosari Sh. Sattorov idorasidan ham hozircha biror javob olishning imkoni bo'lmadi. Shofirkonliklar nomidan ariza yollagan Dilorom Hamroyeva oxir-oqibat sudga murojaat qilishga qaror qildi. Aytmoqda. Dilorom Hamroyeva yozgan shikoyat va unga ilova qilingan 40 ta xonadon imzo chekkan shikoyat bir oycha muqaddam MyGovUz portali orqali Respublika Ichki ishlar vazirligiga yo'llangan. Ichki ishlar vazirligi esa bu shikoyatni Buxoro viloyat prokuraturasiga yo'llagani ma'lum. Dilorom Hamroyevaning aytishicha, ana shundan so'ng o'zini Buxoro viloyat hokimligidanman deb tanishtirgan bir shaxs Hamroyevaga telefon qilib, arizada nima deb yozgansiz deb so'ragan. Ana shundan buyon bu shikoyatga hali biror javob yo'q demoqda Dilorom Hamroyeva. O'zbekistonda 2010 yildan boshlab tabiiy gaz yetib bormayotgan aholi punktlarini gaz quvurlaridan uzib tashlash va balonlarda suyultirilgan gaz bilan ta'minlash tizimi yo'lga qo'yilgan. 2013-2015 yillar oralig'ida Vazirlar Mahkamasining bu qarori to'liq ijro etilgani haqida rasmiy hisobotlar ham berildi. Ammo shofirkonlik arizachilarga ko'ra, ular yashayotgan hudud qog'ozda tabiiy gaz yetkazib berilayotgan quvurlarga ulangan, ammo amalda gazsiz yashamoqda. Ozodlik shofirkonliklar nomidan kelgan bu shikoyatga oid mutasaddi tashkilotlardan izoh olishga urinishda davom etmoqda. Mavzu tafsilotlarini ushbu to'lqinlarda yoki saytimizda kuzatib boring.